Assalomu alaykum. Men ismim Abdulloh Sayfuddinov. Target IT School menejeriman. Ushbu IT School o'quv markazimiz bundan 4 oy oldin Qoraqamish 1-2da, ya'ni 133-maktab qoshida ochilgan va hozirda o'z faoliyatini davom ettirib kelmoqda. Target IT School ochilganiga mana roppa-rosa 4 oy muddat bo'ldi. Hozirgi vaqtga kelib, ko'pgina yoshlarimizga hatto IT bilimlari va bundan tashqari boshqa ingliz tili, rus tili, mental arifmetika hamda pachemuchka bilimlarini olib o'rganib kelishmoqda. Bizda uzoq muddatli, ya'ni ko'p yillik tajribaga ega o'qituvchilar dars berishadi, ya'ni o'z faoliyatini olib borishadi. Masalan, mana dasturlash yo'nalishida 5 yillik tajribaga ega Farruh Marufjonov, bundan tashqari pachemuchka, rus tili, ingliz tillarida ham 3 yillik, 5 yillik tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar o'z sohasini ustalari o'quvchilarimizga dars berib borishadi. Men Humoyun Yarashev, Target Education o'quv markazida 1 yil mobaynida Farruh Marufjonov qo'l ostida o'qidim va hozirgi kunda Target IT School o'quv markazida ustozim Farruh Marufjonovga assistent o'qituvchi sifatida o'quvchilarga dars o'tish metodikasini o'rganib kelmoqdaman. Va shu bilan birgalikda ustozim Farruh Marufjonov va Target IT School o'quv markaziga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. O'quvchilarimizdan ham yaxshi natijalar chiqib kelmoqda. Mana misol uchun mental arifmetika fanidan bir oy ichida yaxshi bir natijalarga erishdi. Ya'ni yaqinda bo'lib o'tadigan xalqaro bo'lib o'tadigan musobaqaga ham yo'llanmalarni qo'lga kiritishdi. Mening ismim Saidalo. Men Target IT School dan mental arifmetika dan xalqaro olimpiadalariga borib, birinchi o'rinni olib keldim. Target IT School Zuhra ustozim ochilimiga kattakon rahmat. Xo'p, Target IT School'da o'qiyotgan o'quvchilarimizning ota-onalari ham bizani o'sha o'qituvchilarimiz va dars o'tish metodikalaridan juda ham mamnun. Men To'raboyev Abdazimni oysiman. Men bu IT o'qishni eshitib keldim. Pachemuchkasiga farzandimni hozirdan tillarni yaxshi o'rganish uchun harakat qilib maktabga chiqarish uchun baholasa shuni umididamiz. Ustozimizni Sara Borisovna yaxshi ustoz ekanlar. Bolalarimiz qiziqib kelyapti o'qishlarga, yaxshi uyga borganda chiroyli taassurotlarni aytib berishyapti. Assalomu alaykum. Men Islomova Mohirabonuni ayasi bo'laman. Target IT School'ga 3 oydan beri kelamiz. Yangi yo'ldan kelamiz. Angliski kursiga keladi. Juda yaxshi o'rgangan. Bemalol gaplashyapti, so'zlashyapti. O'qituvchisi ham juda ham yaxshi dars olib borar ekanlar. Qiziqib kelyapti. Masalan, 3 oy oldin kelganimizda oz-moz tushunardi, gaplashardi. No, bu darajada emasdi. Hozir bemalol gaplashib, o'zim nima qilmayman, speaking bir narsalar yaxshi nima qilib beryapti. Anaqalari bor ekan, yo'nalishlari bor ekan, juda ham yaxshi o'rgatyapti o'sha yo'nalishlarini. Yaqindagina mana yoshlar daftari.uz platformasi ishga tushirildi. Bunda kelajak kasblari yo'nalishida Target IT School'imiz a'zo bo'ldi va bunda Yoshlar ishlari agentligi va Target IT School hamkorligida yoshlar daftariga kiritilgan o'quvchilarni bepul o'qitib beramiz. Hozirgi kunda yana biz Leader uchun loyihasini o'sha start beryapmiz. Ushbu loyihada 4-sinfdan 7-sinfgacha bo'lgan o'quvchilarni qamrab olganmiz. Ushbu loyihamizda IT kurslari, bundan tashqari ingliz tili, matematika, mental arifmetika kurslari ham olib boriladi. Bu kurslarimiz haftasida, ya'ni har kuni bo'ladi, 3 soatdan davom etadi. Ushbu loyihada ko'rishguncha.